Assalomu alaykum azizlarim. Ezgu dil, fidoyi insonlar haqida bir she'r. Biz haqqa tavakkul qilgan zotlarimiz. Biz haqqa tavakkul qilgan zotlarimiz. Hayotiga mazmun topgan azizlarim, xonanishin ko'ngillarni aylab obod, o'z oldiga oliy maqsad qo'yganlarim. Fidoyilik umringizning peshvosidir. Ustozdirsiz, shogirddirsiz, oliy nasab. Istaysizki har bir inson sizdek bo'lsin. Har fidodil ezgulikdan tursin yashnab. Keldi ajib zamonlarning davronlari, adolat u ezgulikning karvonlari. Har ezgu dil hayotida sar hisoblar ushalguvchi, har ezgu dil armonlari. Dunyolarni hikmat bilan yaratgan zot, karami keng, adolatli, betimsol zot. Haqqa banda qilib qo'yib odam zotni, o'z mehridan dunyolarni etgan obod. Shu mehrning chimdimidan sizda ham bor. Istaysizki shohu gado bo'lsin sardor. Ezgulikning bo'stonlari yashnab ketsin. Har ko'ngilda bag'ri kenglik ochsin bahor. Aytar bo'lsak ko'nglimizda so'zlar bisyor. Bizlar so'zga ko'ngil bergan badavlat zot. Haq ishqida har biringiz dildan suyib, har ko'ngilga so'ragaymiz baxtdan qanot. Qo'sh qanotlar qutlug' bo'lsin azizlarim. Uchib yuring ezguliklar osmonida. Bizmi? Bizlar o'zga arshning egasimiz. Baxt porlasin o'z arshingiz osmonida. Bizning bog'da jannat makon, gullar bisyor. Bir bog'larki javohirlar, durlar bisyor. Sochgan sari ashqor qilib ko'nglimizni. Birga mingu minga olam kuylar bisyor. Haq ishqida, haqning mehr quyoshidan, dilga rohat, arsh, yulduzlar ko'z yoshidan, gulbargida yashnab turgan shabnam yanglig', quyosh yanglig', porlaymiz sevinch yoshidan. Borlig'imiz ezgulikning quyoshidir. Yorlig'imiz adolatning boshida toj. Dunyolarga tilagimiz baxtli zamon. Bag'rimizda ming asrlik boju xiroj. Qalbimizda ming asrlik ishq dilxiroj.